Economics klinikasida faoliyat olib boradi. Hammalaringizga assalomu alaykum. Sun'iy intellekt u narsalarni hisobga olmaydi, umumiy ma'lumot beradi. Manga profildagi ishidan xat bor. U paytda частный abituriyentlar maktabi eng birinchi profildagi ishim boshladi. Birinchilardan bo'lgan profil. Mani bitta Bektosh akamdan olgan narsam, ona tilimni zo'r o'rgatib, menga juda katta motivatsiya bergani, Bektosh akamni fikrlashi, dunyoqarashi, men o'sha paytda bundan 17 yil oldinga aytaman. Boshqalarnikidan umuman farq qiladi. Umuman. U европейский fikrlar. U oldindan ko'rardi hamma narsani. Men shuning uchun shu insonni juda hurmat qilaman. Sizlarga ham katta rahmat. Yaxshiyam borsan. Profi University.